Bugün sog'inchilar ila farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihasi va nihoyat uzoq yo'l bosib Namangan viloyatining To'raqo'rg'on tumaniga yetib keldi. Azizlar, bugun To'raqo'rg'oni biz gul qishlog'ida ekanmiz. Alloh nasib qilsa bugun musofirda yurgan mehribon farzand 5ta farzandlarning ota-onasi Tomoldin tog'amiz hamda Muhabbatxon ona uchun Shavkatjon akam rahmat aytmoqchi bo'lib xonadonga biz taklif qildilar. Bugun Shavkatjon akam nomlaridan xonadonga hamma nomidan keldim. Faqat Shavkatjon akam bunga sababchi bo'ldilar. Xolos. Alloh nasib qilsa bugun onajonni shukrona kunlari Muhabbatxon onam qutlug' go'zal yoshlarimni farzandlarining quchog'ida ma'za qilib nishonlab turgan kun. Maqsad bitta. Musofirni sog'inchini, farzandlarni esa bitta so'zi. Sizni yaxshi ko'raman degan so'zini eshitish uchun keldim xonadonga. Xudo xolos zo'r bo'ladi hammasi. Ko'ramiz bugungi onada qanday taassurotlar uyg'ota olar ekanmiz. Assalomu alaykum, to'g'ri yaxshimisiz? To'g'rimisiz, assalomu alaykum. Bildirib qo'ydinglar, bildirib qo'ymadinglar? Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum ona. Kelinglar, oldimga tushinglar, kelinglar. To'g'ri, qo'lingizni qo'yma, hinni ko'tarib tushing. Bu sovg'a yetganlar bor, yetmaganlar bor. Onajon, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, rahmat ulum. Xursandmisiz? Juda ham xursandman. Rahmat. Bugun yuzlardan nur yog'ib turgan ota, yuzlardan nur yog'ib turgan ona. Faqat akam bir narsa derkanlar bu dunyoda. Thank you.
topkanın dada. Azmaydı özizdan dada. Kuvvet olun yaşayman fakat. Sizin aytkan sözizdan dada. Kamingizni bildirmagansiz. Kamingizni bildirmagansiz. Bardosh qilib ko'zingizdagi kamingizni bildirmagansiz. Tog'dan tushmas qor bo'ling dada. Baxtim uchun bor bo'ling dada. Qo'rqurimsiz or bo'ling dada. Baxtim uchun bor bo'ling dada. Borligimga sababim dada. Aziz qibla tarafim dada. Siz tufayli tarafım dada. Dağdan düşmez kar bulayım dada. Baktım için var bulayım dada. Gururum siz kar bulayım dada. Baktım için var bulayım dada. Düşmez kar bulayım dada. Tog'jon, mana shu so'zlarning hammasi sizni bugun bizni xonadonga taklif qilgan 5 ta farzandingizni nomlaridan taklif qilgan akamning so'zlari edi. Kimdir aloqada turibdi, ovozlari juda ham yaqin eshitilyapti. Menga berib turing. Mana bitta qaytarib olaydi. Aka, assalomu alaykum. Aka, o'zingiz ko'rdingizda o'ta omadli ekan o'g'lingiz. Shoning ona juda omadli ekan. Ozgina qoldi. O'zlar biladi nimaga ozginaligini. Aslida bugun bizni onaga taklif qilgan davlatlariga, jannatlariga rahmat aytmoqchi bo'lgan musofir farzand. Akani sizga qo'ying endi. İlahım baksan bolları sizlerge yapış noka mürüvvetlerdi kısın, yakşılıklardı kısın. Aka, niyetleriz? Yine uzak olsun, hemice bende kusancılıklar olsun. Hiç kaçak gözünüze yaşanmaz yine. Hemice baktığımıza sağ olun. Bu yaşlar, kusancılık yaşları, yine en gürgülsünler. Aka, sizni yaxshi ko'raman deb bitta aytgan ekanlarga ham. Ijozat berdingizlar, yaxshi ko'raman. Aytayotdim, men 5 ta farzand nomidan kelganman dedim. Kattalar ekan, ha? 3 ta farzandlari musovurda ekan, adashmasam, 3 ta farzand. Mana eng katta farzandlari, akam ismlari? Ilhomjon akam. Ilhomjon aka, niyatlaringiz, jannatingiz, davlatingiz. Ana ko'rgilsin. Gapir o'lim. Ha? Gapiring. Sizlarlaringiz. Men gapiraymi? Siz gapiring, niyatlaringiz. Ana ko'rgilsin. Aka, men o'zi hayrat. Yerlarga kiring, o'zingiz bo'lsa, nima bo'lsa ham. Sog' salomatlikni ekdolaring. Bizni baxtimizda sog' yurtlaringiz. Siyangan tog'im meni, bog'im meni. Siz ham yaxshi ko'raman deb bitta ayting. Sog' salomat yuringda bizni baxtimiz. Dadam ikkolang har doim mashinada billa-billa yurur. Eshitiladi. Aka, yaxshi ko'raman deb ayting. Otajon, onajon deb bitta eshitasizlar ham. Eshitilgan yo'q. Akajon, otajon, onajon sizlarni yaxshi ko'raman deb bitta ayting. Bilaman yaxshi ko'rasiz, endi yana bitta aytib qo'ying. Dadajon, onajon, men sizlarni sevaman. Ismlari. Surajon akam, onamni 3-chi musofir farzandi. 2-chi o'g'illari, endi 3-chi tanishtirayotgan musofirimda bular.
Aka niyatlaringiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aynajon, yaxshimisizlar? Tuyimisizlar? Aynajon, tug'ilgan kunlaringiz bilan, uning uzoq bo'lsin, tanishonlaring sog' bo'lsin. Dadam bilan qo'shaqaringlar, umrlaring uzoq bo'lsin. Hajilarga borish bizga ham nasib qilsin, sizlarni borib ko'rsatish bizga nasib qilsin. Tanishonlaring sog' bo'lsin, yaxshi yuringlar. Bunaqa tug'ilgan kunlaringizni ko'p nishonlaylik, xudo xolasa. Keyingilarda nasib qilsin, oldingizda bo'lishni nasib qilsin. Tanishoningiz sog' bo'lsin. Aka, siz bizning baxtimizga doim sog' bo'lib yuringlar. Sizlarning umrlaringiz doim uzoq bo'lib yaxshi yuringlar. Aka, bitta yaxshi ko'raman deng. Tasas ishdan. Ota-onamni doim yaxshi ko'rganman, bundan buyon ham yaxshi ko'raman. Bu insonlar uchun men jonim fido bo'ldim. Rahmat. 5 ta farzand deysizmi? Yana 2 kishi kelganmi? Mana katta qizim, o'g'li kichkina qizim. Jannatning kalitlari kelinglar. Kattalardan eshitib birinchi. Men telefonda kim bilan gaplashdim? Yoshlarni. Siz bilanmisiz? Men. Biz kelishimizni eshitib qanday taassurot tushdingiz, opa? Aka, inilaringizni hayajonlandim. Men ko'larimdan bunaqani kutmadim. Biz baxtimiz qayin otam sog' salomat bo'lsinlar. Hech qachon dard ko'rmasinlar. Dardlariga Allohim o'zi shifosini bersin. Uchala inimga ham baxt tilayman ilohim. Ino otamni baxtiga, bizi baxtimizga, bolalarini baxtiga sog' salomat musofirdan eson-omon kirib kelishdi o'zi nasib qilsin. Shularni kelishiga inam mina otamlarni ham umrlari uzoq bo'lsin. O'zlari yugurib berib kutib olsin Allohim. İlahim yüzlerine kırırsın. Bugün gözlerde fakat konuştu. Neyse ki opamızı rahat yaptı. İnilerimi otomanamı görsetken itibarından özümge sığmadım diye yaptı. Elbette her bir farzdan sığmaydı. Otomananı onanı gözlerde bugün bana konuş. Hoşlardı. Bu onu doğru mu? Konuştu. Biz konuştan yıkılatmamız. Gamdan imez. Niyatlarıyız. Atacan, anacan, umurlarınız zahmasın. İlahım yüzlerine kırıp yürünler. İlahım Uchalakam diyam umrlar uzoq, oilalarimdan tinch, totuvlikda yashashlikni Alloh o'zi ruzi nasib aylasin. Ilohim ekalaring hoji ota, hoji ona bo'lib yuzlarga kirib yurishliklaringni Allohdan so'rab qolaman. Dada, siz ham umringiz uzoq bo'lsin ilohim. Yaxshi ko'ramiz. Ekalaring diyam juda yaxshi ko'ramiz. Jonimizdan hech qayda yo'q ota-onasida Allohim. Akamga va'da bergandim-da onajon. Akajon Xudo xohlasa bugun borsam albatta o'zimni otamni qanday ko'ngillarni ko'tarishga harakat qilsam, sizning ham otangizni o'zimni otamni tabriklaganday tabriklayman. Onangizni esa o'zimni onamni qanday sevsam ana shunday sevib yuragimdagi so'zlarni aytaman degan edim. Men bugun maqsadimga yetdim deb o'ylayman. Ikkita sizni mehmon qizlaringizni ko'rdim. Ona Bola mehmonda keldilar. Haqiqiy qizlar mana. Haqiqiy qizlar mana. Necha yil siz uyingizda mehmon bo'lishgan bular? Bularmi? 18, 17 ga kirguncha, 19 ga kirguncha mehmon. Bularcha qancha yuradi siz oldingiz? Bular endi meni umrimda oxirigacha 50, 60 yoshgacha qoladi shular. Qani endi haqiqiy qizlar o'tinglar. Mehmonlar o'tinglar bu yoqqa endi. Eng kattalari. Haqiqiy qizlar. Mana shular ta meni bari yo'g'imga. Xudo xolasa. Xizmatingizdamiz. Ana eng asosiy so'z bu. Kelinglar. Eng asosiy so'z ayting. Jonim bolalar. Sizga salomlar. Jonim bolalar. Qo'shqinlaring bilan qo'shaqaringlar ilohim jonim ilohim hammalaring oldimda yuringlar orqamda qolinglar ona hech mashinaqa bo'lganmi-da kutilmagandi bu juda ham men havas qilgan narsa bo'ldi juda ham orzu qilardim shunaqani televizorda ko'rib voy biz ham aytarmikin bizga ham shunaqalar nasib qilarmikin deb o'zim havas qilardim hech ham kutmagan edim onajon qo'lingizga gul duo qo'yim onam guldastasi. Faqatgina farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihasining brendida bu. Jannatim onam deb yozishdi, mehribonim deb yozishdi, lekin hali hech kim xayoliga kelmagandiki, sog'likda salomatlikda yurishimizga bir narsa sabab bo'ladi. Bu otamiz bilan onamizni qilib turgan duosi bo'ladi-da. Shuning uchun biz duo qo'yim deb yozamiz. Yuzga kirganingizda ana shu erkatoq o'g'illaringiz
erkelenip dizangizga bosh qo'yib olib, otajon, onajon sizni yaxshi ko'rganda yurish niyatlari bor ekan. Shuning uchun duo qo'yib qonamda bugun yozdirdik. 70 ga kirgan farzandni ko'rdim. Onasini mahkam quchoqlab, onajon sizni yaxshi ko'raman deganini ko'rdim-da. Otasini quchoqlab yaxshi ko'raman deganini ko'rdim. Bugun bekorga so'ramadim men. Yaxshi ko'raman deb qo'yinglar deb. Akalarim sizlar 70 ga kirganingizda ham, akalarim 70 ga kirishganda ham quchoqlab, quchoqlab otajon, onajon sizni yaxshi ko'raman deb yurishsin. Umringiz uzoq bo'lsin. Ota bu hayotda eng zo'r narsa bu duo ekan-da. Birinchi musofirlarga duo qiling. Farzandlaringizga duo qiling. Keyin barcha yaqinlarga duo qiling. Mana yemakim ham borman. Xudo parvardigoriga, mana shu uzoq safarda yurgan o'g'illarimizni ham hammalarini ilohim o'z panohida o'zi saqlasin. Amin. Topganiga baraka bersin. Nima niyat qilgan bo'lsa niyatiga yetib, orzu havasini tiqilib, bola chaqalarini bizni oldimizga yetib kelib, nima niyat qilgan bo'lsa niyatiga yetsin. Amin. Mana shu yerda qolgan biz, shularni yo'llariga intizor qilib o'tirgan mana umr yo'ldoshim, ayolim, mana barcha qizlarim, hammalari, hammamiz ham umrimiz uzoq, sog'salomat turaylik. Meni baxtimga mana shu ayolimni umri uzoq bo'lsin, yuzlarga kirib yursin. Amin. Hamisha hasha sizlarni ham ishlaring ilgari bo'lsin. Amin. Ota-onalaringizning orzu havasini ko'ringlar. Amin. Amin. Tashakkur. Allohu akbar. Rahmat. Og'urdi bulardan bitta niyat eshitmoqchi edim-da. Katta o'g'il, yutta katta o'g'illarim. Niyatlaringiz, aka. Keling. Niyatim opajon, yuzga kiring, doimo baxtli bo'linglar ekan menan. Yaxshi yashab, jiyanlarimni baxtiga sog'-salomat yuringlar. Ilohim, ilohim. Bugun farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihasi, yana bir musofirlarning orzusini amalga oshirganligidan juda ham baxtiyor, juda ham quvonib turibdi. Ona, yuzlarga kiring. Ozmi ko'pmi sizni ko'nglingizga ozgina quvonch ulasha olgan bo'lsam, ayniqsa farzandlaringizni bir lahzaga yaqinlashtira olgan bo'lsam, men o'zimni baxtiyor deb hisoblayman. Go'zal yoshlaringiz, shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin. Xudo xohlasa, kelgusi safar kelganimda ham mana shunday kutib olib, duolarni qilishingiz nasib qilsin. Shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin.